Aka ukalar, mana hozir Do'stlik kafesiga yaxshi мороженое ochilgan. Otaxondan bir so'raymiz. Мороженое qalay aka, ota? Juda yaxshi. Onajon. Shirin emasmi? Tandir hidi, issiq non. Yangi Qo'rg'on мороженое lari, mana Do'stlik kafesiga kelaverasizlar. Juda chiroyli qilib beryapti. Sahar turib ertalab. Aka ukalar, tandirga o'tin qalab. Zo'r, молодец. Yopardilar issiq non. Yangi Qo'rg'on shaharchasida. Mehribon kafesi. Onajon, dilimdagin topardi. Manzil mana shu uy. Sutli patir yopardi.